3-chi raqamda Javohir Siddiq o'ynayapti va Shota Arveladze Paxtakor jamoasi ustozi. Mehmonlar NASA futbolchilari. Umidjon Ergashev xato yo'l qo'ydi hozir Paxtakor futbolchisi va xo'sh zarba darvozabon to'pni egallab oldi. Kenjaboyevning o'zi hal qilib qo'ymoqchi bo'ldi. Bir tomondan to'g'ri ham qildi. Faqat zarbani aniq qilmadi. Akrom Komilov. Ofsayd yo'q, ofsayd yo'q. Jaloliddin Masharipov hozir yaxshi uzatmani amalga oshirib berdi. Sherigi Javohir Siddiq bilan. Javohir esa negadir yon tomonga ketdi. O'zi darvozabon bilan birga bo'lib. Oh, mana, mana. Qarang o'yinni qadrli futbol ishqibozlari. Va gol! NASA hisobni tenglashtirdi. NASA hisobni tenglashtirdi. O'zi golga tortadigan hujum tashkil etildi. Ko'ngli sezdimi deyman, aynan qarang degandim. Ko'ngli shaxmat chorbaqdan chop bo'lishi. Shu oxirgi 5 daqiqa uchun narsa gol bilan mukofotlanishi kerak. Paxtakor uyg'onishi uchun Paxtakor bilmadim 2-chi bo'limda go'yo Nasaf bilan hech narsani yo'qotmaydigan yosh futbolchilar bilan Bruno o'ynamoqchi bo'ldimi va jazo. Endi Shotar Veladze yangi futbolchilarni uchirishi mumkin. O'yinga boshqacharoq e'tibor qaratishi mumkin. Mana qarshi hujum juda yaxshi amalga oshirildi. To'p jarima maydonchasiga to'g'ri yetkazib berildi va himoyachilar hamda darvozabon o'rtasidagi kelishmovchilik ko'zikmidi? Ha, Vladimir Kozik. Bu jarima maydonchasi ichida xatoga yo'l qo'ydi. Ya'ni xato hisoblanadi. Bo'ldi, baribir bitta xato bo'ladi. Murtazoyev o'zining nomiga endi har ehtimolga qarshi borgani to'g'ri bo'ldi. Hisob tenglashdi 1-1. Qoyil. Qoyil qolmasdan boshqa choramiz yo'q. Nasafning qarshi hujumi va ofsayd yo'q. Ofsayd yo'q. Ofsayd bor ekan. Ofsayd bor ekan qadrli futbolchilar. Islom Kenjaboyev darvozabon bilan birga bir vaziyatga ofsayd yo'q edi. Zarban yo'llay olmadi. Bosh oxirgi zarba aniq yo'llanishi ham mumkin. Ozgina qoldi ya. 77-chi raqam egasi Aybek Bozorov boya aytib o'tdim, bejizga Islom Kenjaboyevning o'rniga tushmaganini ko'rsatyapti. Endi aniqroq edi-yu buni. Darvoz ikkita futbolchiga Paxtakor himoyachilari mana shu holatga tushib qolishdi. Va xato. Va yana xato. Sabr Xo'jayev. Shuning foydasi buzildi topildi. O'zgarishlar. Birinchi nasafda o'zgarish. Jurbek Mannonov maydon tark etadi. Dilshod Saidov. Kenjaboyevni ko'ryapsiz. Qayri futbolchilar unga tibbiy tavakkal qilmagan holatda ofsayd bayroqchalarini ko'tarishga odatlanishgan. To'g'rimchi yetkazib berildi. Darvozadan to'g'ri jamlab oldi. Paxtakor hozir hisobni o'zgartirishi mumkin edi. Bo'limning oxiriga kelib toshkentlik futbolchilarning o'yini kuchaydi. Bu yerda Paxtakor futbolchisi emas, balki yaqindagina maydonga tushgan Dilshod Saitov. To'xtalishlar ko'p bo'ldi, chunki qo'polliklar kuzatildi. Futbolchilarga tibbiyot xodimlari yordam berishdi va mana Sheramda golli vaziyat bo'ldi. Takroran tomosha qilishingiz mumkin. Uzatma. Qo'pollik ishlatgan, ishlatmaganligini ko'rdingiz. Xo'sh. Zarba yo'llanadi. Hamon to'p Paxtakorda. Jaloliddin Masharipov. Uzatma. Himoyachilar. Komilov o'z zarba yo'llaydimi? Vo, ajoyib zarba yo'llandi va gol. Gol qadrli futbolchilar. Paxtakor so'nggi daqiqalarda Igor Krimets
come back. Nasaf futbolchilari esa hozir yon chiziq hakamiga yugurib ketishyapti. Yon chiziq hakamidan yalinishyapti nimandir. Vaziyatga to'g'ri baho bering degan ma'noda menimcha-yu. Lekin biz faqatgina mana shu talo to'pni ko'rdik. Va to'p darvoza ustuniga tekkanini ko'rdik. Ofsayd yo'q edi deb topildi. Bikmayev to'pni agarda Bikmayev mana takroran ko'rishingiz mumkin. Mana bu tepilayotgan payt ofsayd yo'q, gap yo'q. Keyin to'pni Bikmayev egallab olib, o'z sherigiga yetkazayotgan paytda biroz oldinroqda edi. Igor Krimets. Tahlil ko'rsatuvlariga qoladi. Bugun ko'p voqealar bo'ldi. Azasin oson bo'lmadi. Paxtakor. Endi Nasaf boya o'sha Bozorov darvozabon bilan birga bir vaziyatga chiqib ketganda masalani hal qilib qo'ygani ma'qulroq edi, to'g'ri. Yerdi Sanjar Quvvatov ajoyib xatti harakatlarini yo'lga qo'ydi. Asak yo'q, bormi? Asak bor deyildi. Bugun ofsaydda, ofsayd masalasida mana shu o'ng tomonda turgan yordamchi hakam adashmasam Rasul Fozilov ikkinchi marotaba xatolarga yo'l qo'ygandek chamandi. Paxtakor Nasaf 95 daqiqa o'tib boryapti. Jaloliddin Masharifga nisbatan qo'pollik ishlatildi deyildi va sariq kartochka ham ko'rsatilyapti. Sariq kartochka qo'pollik uchun emas, menimcha e'tiroz uchun. Menimcha e'tiroz uchun Dilshod Saidovga bu yerda bor ekan. Sariq kartochkaga tortadigan qo'pollik bor. Orqadan kelib futbolchi turgan futbolchiga nisbatan qo'pol munosabatda bo'lish bu odatda mana shunday kartochka bilan siylanadi. Kuber. Endi Paxtakor o'yinni cho'zishi ham mumkin. Juda katta kuch bilan tashlandi. Toshkentlik futbolchilar va natijada baribir gol urib olishdi. Va qarshi hujum. Burchak zarbasi. 96 daqiqa ham o'z poyoniga yetdi. Bu degani Paxtakor bugun 3 ochko egasiga aylandi degani ko'proq. Chunki burchakdan to'p o'yinga kiritib beriladi va Azizasinning kuchidagi chalma. Paxtakor muxlislarining quvonchi cheksiz. Ular o'z suyuklilaridan mana shunday shiddatli futbol kutishgan edi va Paxtakor gol o'tkazib yuborgandan keyin o'yinni o'zgartirdi. Xususan Doston Hamdovning maydonga tushgani va aytib o'tdim, baribir ko'p narsani hal qilib berdi. Oxirgi zarba Krimets tajribali futbolchi bunday paytda nima qilish kerakligini biladi. Hushtak chalindi. Paxtakor 3-uchinchi uchrashuvda ham g'alabaga erishdi. Bu galgi g'alabasi Bunyodkor bilan erishgan g'alabasidan ko'ra ancha qiyin kechdi va menimcha bugungi o'yinning asoratlari, bugungi o'yinning qiyinchiligi Assad bilan kechirgan uchrashuvda ko'zga tashlanmasa edi. Biz Paxtakor jamoasi muxlislarini tabriklaymiz, lekin Nasaf muxlislari ham mana shu o'yindan zavqlanishganiga ishonchimiz komil. Nasafning kelajagi bor. Nasaf bugun juda ham chiroyli futbol namoyish etib berdi. Ro'ziqul Berdiyev hamda Shotar Veladze murabbiylar o'yinni ikki xil kayfiyatda tark etishyapti. Agar shu paytda ko'rib qolgan muxlis tomosha qilsa, Ro'ziqul Berdiyev g'alaba qozongan, Shotar Veladze mag'lubiyatga uchragandek taassurot uyg'onadi. Lekin unaqa emas, teskari bo'ldi. Bu esa o'yinning ssenariysi qanday kechganligini ko'rsatadi. Qadrli futbol ishqibozlari, sport telekanali xodimlari,
bir qator shu translyatsiyada qatnashgan fidoi hamkasblarimiz, kanalimiz ijodkorlari sizlar bilan keyingi o'yinlarda ko'rishguncha xayrlashib qolishadi. Xizmatingizda Shahrocho Kamina Xayrli Hamidov bo'ldi. Paxtakor muxlislarni tabriklaymiz. 9 ochko birinchi o'rinda. Paxtakorni keyingi turda kim to'xtatadi? Bu savol ochiqligicha qolyapti. Salomat bo'ling.